Самарканд автомобиль завода конвейерден 30 мингенче юбилей автомобиля чықты. Бу двигатель сқылген табиғи газды ішлеуче SAS HC45 русумли автобустыр. Тадбырда сам авто Isuzu Motors Itochu Corporation, өз автосанат акцедорлик джеметіні ерақпар ва вакилер ғамда оммави ақпарат войсалар ходымлары іштірок кечті. Юбилей моделінің фарқлы жиқаты шундаки бұл автобус русумыны өзбек конструкторлары ва мұхандислары яратышкен. Мұтақайсылар тәкетлеген едек, автобус конструкциясы сықылген табиғи газды ішлеуче автотранспорт восталарыға қойылген тәртіблеріні назарат қылуче Өзбекистан Республикасы мейори хүджетлеріға қати амал қылген холды бәжерілген. Ушбу модел табиғи газды ішлеуче экологик транспортның яңгі авлоды болып, барча евро стандартларге мос екенлігі бойы шахар йолаучы транспорты сегментіде талап юқор автобус болышы күтілмоқты. Бұндан ташқары автобус кузов Isuzu Япония фирмасының NPR-82L ішоншілі шассисіге орнатылгені, 4HV1 моделдегі двигатель бұданчы қозыланғанлігі оның қавсызлігіні таминлайды. Bu kabi dvigatellarning resursi albatta yuqori va u Isuzu'ning million kilometrdan kam bo'lmagan yangi me'yorlarga mos keladi. 2016-yilning oxiri 2017-yilning boshida sotilgan dastlabki mashinalar bu eksploatatsiya yuk mashinasi bilan solishtirganda ancha qattiq bo'lgan avtobuslar edi. Ular 1 million 700 km yurgan va hozirda ham ishlamoqda. Bu juda katta ko'rsatkich, biroq Isuzu uchun bu normal holat va odamlar unga o'rganib qolishgan. Sentyabrda narx-navoga taalluqli o'zgarish ro'y berganiga qaramay, iste'molchilar oldida ustunlik va obro'ga egamiz. Chunki 15 yil davomida ertayuki ishlaydigan transport albatta pul topishi kerak. Har soat, har daqiqa pul tushib tursagina, u o'zini oqlaydi. Zavodda Made in Uzbekistan deya atash mumkin bo'lgani boshqa mahsulotlar ham bor. Bundan tashqari 2012-yildan beri korxonada 8 metrlik pasportli Sam Auto LE 60 shahar avtobusi ishlab chiqarilmoqda. Bu modelning so'nggi nusxasi quvvati 190 ot kuchiga teng, Isuzu dvigatel va Elison avtomatik uzatuv qutisi bilan jihozlanadi. E'tiborli tomoni shundaki, u arzon avtomobildan oldinroq o'zini oqlaydi. Nima uchun butun dunyoda past polli avtobus ishlab chiqarish trend bo'ldi? Bu nemislarning ixtirosi. Pol past bo'lgani tufayli odamlarning chiqib tushishi qulay bo'ladi. Bu esa yo'lovchilar oqimini 20-25% oshiradi. O'z navbatida rentabillik va jozibadorlik ortadi. Toshkentda mutaxassislarimiz odamlardan nima uchun mana bu avtobusni o'tkazib yubordingiz deb so'rashgan edi. Yo'lovchilar biz past polli avtobus kutyapmiz, u qulay deb javob berishgan. Ta'kidlash kerakki, respublikamiz hukumati qaroriga binoan Samarqand avtomobil zavodi 2014-yildan 2017-yilgacha dvigateli STG'da ishlovchi yuk mashinalarini seriyali ishlab chiqaradi. O'tgan vaqt davomida 2000dan ortiq gaz dvigateli yuk avtomobillari ishlab chiqarildi. Avtomobillarda yoqilg'i sifatida tabiiy gazdan foydalanish butun dunyoda keng tarqaldi. Chunki bu turdagi yoqilg'ining narxi birmuncha arzon, undan chiqadigan zararli gazlar miqdori ham sezilarli darajada kamdir. Qayd etish joizki, O'zbekiston avtomobil aksiyadorlik jamiyati Isuzu Motors va Itochu o'rtasidagi hamkorlik 2016-yilda Samarqand avtomobil zavodida boshlangan.